Ana dostlar. Rossiyanın pirimidagi musunalimi yigitaliga bir salom yollab qo'yadi. Puldan jo'natinglar, qo'ylar ko'tarilib ketdi. Muqimaga bilmasin deb qo'yapti. Chinor. Solish kerak emasmi? Yo'q, mana qo'zu. Ko'rdingmi? Bunda foydasi bor ekan. Inson qo'lash narsa. Oting, rozimisiz? Telefon sotsangizmi? Rozimisiz? 40 ga. Aka, siz sotgariga kelish. Ha, aka. Mana 40 tar ekan. Do'stlar, 1 million 100 milliondan oldi. Mana shu sarga 1 million 100 ming so'mga oldi. Kallasi 30 ming 35 ming atrofida. Terisi 40 ming so'm atrofida. Avvalambor assalomu alaykum. YouTube tomoshabinlari, musofir yurgan aka-ukalarim, bizni kuzatib borayotgan aka-ukalar, sog' salomatmisiz? Bugun biz haftaning shanba kuni 7 noyabr kuni Chorkasar Molbozoridan 2 qism qilib videorolik qildik do'stlar. Birinchisini ertamadan sizlarga taqdim etdik. Albatta ko'rgan bo'lsalaringiz bitta-bitta like gumlatib ketgansizlar degan umiddaman do'stlar. Endigi videorolikimiz qo'y, qo'zi, qo'chqor, sarka, echkilar narxlari bo'ladi, uloqchilar narxlari bo'ladi do'stlar. Albatta ko'rasizlar. Ma'qul bo'lsa yana bittadan like gumlatib ketasizlar do'stlar. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, bundan keyingi bizdan chiqadigan addushi videolarda birinchilardan bo'lib siz ko'rasiz do'stlar. Qani bo'lmasam ko'p gapirmasdan videorolikimizni boshlaymiz. Agar qo'llaringizdan kelsa, imkoniyatlaringizga qarab, imkoniyatlaringiz bo'lsa, do'stlaringizga podelitsiya qilib videorolikimizni kengroq tarqatishlaringizni so'rab qolardik. Agar mabodo tarqatadigan insonlarga oldindan kattakon rahmat deb qolamiz do'stlar. Qani bo'lmasam videorolikimizni boshlaymiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Doimo olg'a intilib, sog'-salomat yuringizlar do'stlar. Bizni podeshka qilib turgan aka-ukalarimizga kattakon rahmat. Sog' bo'lingizlar. Qani boshladik videorolikimizni. Qo'zlar 1 million ekilgan. Mana shu ikkala qo'zlar 1 million bo'libdi. Do'stlar, mana bo'g'oz qo'ylar. Naq tug'or ekan. 4 million 800 so'mga bermapti aka. Bo'g'oz qo'ylardan. 4 million 800 ming so'mga bermapti. Mal bozoringiz 20 ming. Mana soliqcha qo'zini 820 ming so'm qilyapti ekan. 820 ming so'm. 820 ming so'm eshitilayotgan, eshitilyaptimi? Bittaman. Bozor to'palang. Do'stlar, 10 ming kam. Bo'g'oz qo'ylar. Buni 10 ming kam 1 million 300 mingga sotilibdi. Buni 1 million 200 ming, 1 million 200 ming so'mga sotilibdi. Sotib olibdi aka. Do'stlar, mana sovliqchalarni 1 million 600 ming so'm qildi jupiga mana shu ikkovini. 1 million 600 ming so'm jupiga do'stlar. Hali qo'zi ekan. Yangi to'p kelgan. Do'stlar, mana shu uchovini jupiga 2 million 900 ming so'm qilyapti ekan sovliqlarni. 2 million 900 ming so'm. Do'stlar, mana sarkalar Chorkasar mol bozoridan 1 milliondan bermapti. Bo'pti, patta bo'lgan narsa. Yem yegan narsa ekan sarkalar. 1 2 3 4 5 ta ekan-o. 5 ta 1 milliondan 5 millionga. 10 tasini sotib, 5 tasini sotib yubordi. 5 tasini sotib yubordi. 5 tasini sotib yubordi. Qanchadan ketdi bu? 13, 12, 11. Har xil ketdi-da, o. Kattamidi? Shunaqa? Shunaqa? Bozor zo'r bo'layapti ekan-da bugun-o. Bozor nima zo'r emas. Zo'r emasmi? Ko'ngildagidek emas. Va ko'ngildagidek chiqsa bo'lmaydi. Sarka. Mana shu ikkala sarkashani 425. 425 ming so'm qilyapti ekan oqini. Qorasini 400 ming so'm qilyapti ekan. Bu uloqchi irg'acha. 380 tuman. 380 ming so'm qilyapti ekan bu uloqcha do'stlar. Ko'chat uloqchilar. Bular ham yoshda hali. Ha, uloqda belgi uloq. Belgi uloq. Uchov ham belgi uloq ekan do'stlar. Rahmat bozoringizga. Do'stlar, mana Chorkasar mol bozoridan echkilar. Bunisi bo'g'oz ekan, naq. Bunisi yosh ekan hali, uloq ekan. 900 ming so'm qilyapti ekan jupiga. Do'stlar, jupiga 900 ming so'm. Do'stlar, 600 ming so'm qilyapti ekan qo'zi. 600 ming so'm savdo bo'libdi, bermapti. Do'stlar. 600 ming. Qanchaga?
bazar zilesini kestim. Nasıl? 1 milyon 300 bin sonunda maaşı ilk yılını cüklü getirdi. Bu ne var mı? Koz ağa hala aldılar ha. Hala koz yiyken. Koçkar ha? İlk yılın koçkar eken arkadaşlar. Dümbeler ya. Hatta yine eken. 1 milyon 300 bin sonunda kılıyacaklar. Takası gel. Öyle arkadaşlar. Rahmet pazar izliyoruz. Dostlar, kozu 1 milyon 200 bin son bazar beri yaptı ki 1 milyon 200 bin son. Dostlar, bana reyanlı bozar. Başka koz kardı 1 milyon 800 bin son kıl yaptı ki bazar beri yaptı ki. 1 milyon 800 bin son. Ya birinci 1 milyon 200 bin'e kısır koydu bir mertek ya. Bir milyon 200 bin sonu bir mertek ya dostlar. 15 1 milyon 500 bin mi? Boğaz mı? Ya kısır. Kısır mı? Ha dostlar, Qo'chqor. Uchta mana shu cho'v Qo'chqor. Qo'chqor qo'zi ekan. Nesiga bermayapsiz, baba? Shirin yarim deb qo'ya qoldim. Dumlarni olib tashladim. To'g'risi 18 bo'ldi mana 1 million 250 ming so'mdan bermayapti ekan. Mana bir piga, jupiga. Jupiga endi 38 yarim, 39 ham qildi, hozir 38 yarim qilyapti. Qaysi? Jupiga 3 million 850 ming so'm qilyapti. 850 ming qilyapti uchovini. Uchovini. Ha. Ana qo'za bular, ha? Qo'za, qo'za bo'lsa 6 7 oylik qo'za, 6 oylik, 6 oylik 7 oylik qo'za. 6 oylik 7 oylik qo'za. 3 million 800 ming so'm. Xonobod qo'chqorlari bor. Xonobodni qo'chqorlar ekan do'stlar, xonobod. Betalikda, Kamishkda yurgan bular. Kamishkda yurgan qo'ylar ekan, betalikda. Chotqolda o'tini yegan. Xonobodlik qo'ylar. Ha, xonobodlik qo'ylar. Mana. Javohir. Mana Rossiyada yurganlarga kelib yuravermasin, kelim deb qo'yib qo'chqor qo'chqorib boqsin. Ana do'stlar, Rossiyada. Rossiyaning Pirimidagi Mo'sinalimi Yigitaliga bir salom yollab qo'yadi. Puldan jo'natinglar, qo'ylar ko'tarilib ketdi. Ha, do'stlar, mana bu sovliqlarni uchovini 4.5 million qilyapti. Uchovini 4.5 milliondan, ha. 4.5 million so'm qilyapti ekan. Ustiga sotib olamiz. Sotamiz, ha, qo'shgan, yaxshi qo'shganga sotamiz. Aha. Yigitalarga alo mosnaga pul jo'natsa, beramiz. Ular pul jo'natsa, ularga arzonroq beramiz ularga. Ana, ularga 100 ming, 200 ming arzon beramiz ularga. Ana aka, sotirda yurgan bolalarda endi mehnat pulini topyapti. Kecha kunduz uxlamay sigaretni kamroq cheksin. Ha, deb uxlamay, chekavermay. Kaskani kiymasdan yaxshi ishlasin shundan. Gap yo'q. Rahmat. Ha, do'stlar, mana Chorkesar mol bozoridan qo'zilar 650 ming so'mdan to'rtalasini qilyapti ekan bozor. Az gapiraman. Irg'ochi bular, irg'ochi. Hammasi. Irg'ochi qo'zilar. Do'stlar. Ola. Irg'ochi. Irg'ochi qo'zini 400 ming so'm qilyapti ekan. Bu sal paparoq ekan. Ularga nisbatan. 400 ming so'm. Do'stlar, mana tusoq. Qo'zlar tusoq ekan qo'y, bo'g'oz ekan. 1 million 50 ming so'm. 1 million 50 ming so'mdan bozor qilyapti ekan, bermayapti ekan. Bo'g'oz ekan. Bo'g'oz, bo'g'oz qo'ylar. Nechta qo'y? Bir nechta qo'shi. Qanaqa salmoqlar? Qo'shilar ham bozor, do'stlar. Do'stlar, boshqa yerdan boshlash. Do'stlar, 1 milliondan
bozor so'rayapti ekan. Qarroq qo'y ekan, bo'g'oz ekan. Jupiga 2 million so'm so'rayapti ekan. Mana do'stlar. Qiynalib so'rab, egalaridan so'rab surishtirib olyapmiz do'stlar. Bitta-bitta loyihani gumbillatib ketamiz do'stlar. Kanalda yangilar kanalga obuna bo'lib kelsangiz, bizdan albatta xursand bo'lamiz do'stlar. Mana qo'ylar. Chorkesar mol bozoridan mana. Chorkesar mol bozoridan maxsus do'stlar. Do'stlar, mana soliq qo'zilar 800 ming so'mdan to'rtovini bermapti. 800 ming so'mdan bermapti do'stlar. Ama soğuk ırgaç kozlar eken 8 milyon kozlar. Evet dostlar, 8 milyon kozlar. Bana bu koç kaçı? Soğuk. Bu soğukça 900 milyon kozlar satılıptı kozu. 11 yarım yana vermedi. Bana bu koç kaçı? 1 milyon 150 milyon vermedi koç kaçı. Cesatını kuzatlı. Ana. Ana. 1 milyon 150 milyon vermedi dostlar. 1 milyon 150 milyon vermedi dostlar. Koç kaçı. Malandır, bozor üstü versin. Ha, bozor üstü. Bunun ne faydası var? Atın! Razı mısınız? Telefonu satsanız mı? Razı mısınız? Kırıkkı! Eke? Siz sorgeri geliriz. Hı eke! Ana kırıkkı! Ana eke indi, ana indi eti. Ana indi, indi, indi şu cöyde alırız. Dostlar bana Çorkesar mol bozordan, bakılgen soğuluklardan 2 milyon 700 milyon. 2 milyon 700 milyon. 2 milyon 700 milyon verme yaptıyken bakılgen soğuluk. Kaytarak gitmez yaptıyken. 2 milyon 700 milyon vermezden. Ekimle 700 milyon sonunda bir yerimizde kaç tarafa gidip de var mı doğru? Bana dostlar. Dostlar bana içkiler Çorkesar mal bozordan 4'te içkini 600 milyon sonundan bir mi yaptı lan? 600 milyon sonundan bir mi yaptı yani 4 doğunu. Cüney akşı. Cüney akşı yani. Cüney zor. Cüney zor yaptı. 600 milyon sonundan bir mi yaptı yani dostlar? Mana. Bozoringiz bozor. Bozoringiz esnaga hisob qiling. Do'stlar, mana shu to'qoldi. 600 ming so'm qilyapti ekan bozor. Nechta to'qon? Endi ikkinchisi tug'ish. Qonidagi ikkinchisi. Bo'g'oz ekan, ikkinchisi ekan. Mana bu o'tgan yilgi bolasi ekan. 250 qilyapti. 800 deyapmiz. 800 ming so'm deyapti ekan, bozor 500 ming so'm qilyapti ekan. Mana sarka, sarkam? Takavloq. Takavloq. Bular chimni oqchi? 450 qilyapti. 450 ming so'm qilyapti. Oq. Mana shu oqni 450 ming so'm qilyapti ekan bozor. Qoranchi? Qorani 580 ming. Echki. Bu echkini? Qisir echki. Qisir echkini 580 ming so'm qilibdi. Semiz ekan. Eti yaxshi. Eti zo'r ekan. So'ysa bo'ladi degan 580 ming so'm. Bu qorasichi? Qorani ham 550 qildi. Mana shu qorani ham 550 ming so'm qildi. Bo'g'ozmi? 550 ming so'm qildi. Bo'g'ozmi bu? Qisir. Bu ham qisir ekan. 550 ming so'm. Bo'g'ozlarni ham shunaqa narx bo'lyapti. Bo'g'ozlari ham shunaqa narx bo'lyapti ekan. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Juda angir yaxshi ekan do'stlar. Do'stlar mana sarkalar 3 million 300 ming so'mga olibdi. 1 million 100 ming so'mdan. Nechkilaga go'sht qiladi? Go'shtlar 25 ham bo'ladi. 25 kilodan go'shti bor ekan. Hozir sarkan go'shti necha kun bo'lyapti? 50. Sarka go'shti hozirgi kunda 50 ming so'm. Do'stlar? Juni, juni ham pul? Ha, juni kallasi ham. Kalla necha pul sarkan kallasi? 30-35. Kalla sarkalar kallasi 30 ming 35 ming so'm holatiga qarab. Do'stlar mana qassob akamiz ekan. Bir yo'l hamma ma'lumotlarni aytib o'tyapti sizlarga. Jun nechta pul bo'ladi? 800 bering mana. Jun terisi nechta pulga ketadi? 40 ta ketadi, 40 ta. O'rtacha hisobda terisi 40 ming so'mga ketar ekan. Do'stlar 1 million 100 ming so'mdan oldi. Mana shu sarka 1 million 100 ming so'mga oldi. Kallasi 30 ming 35 ming atrofida
terisi 40 ming so'm atrofida ketar ekan do'stlar. Ana sizlarga ma'lumot. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Chalkasar mol bozoridan maxsus bo'ldi do'stlar. Kanalda yangilar, kanalga obuna bo'lib, like bosib ketishni unutmangizlar do'stlar. Qani bo'lsam kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha.